Assalomu alaykum, kanalimizni kuzatib borayotgan aziz obunachilar. Bugungi videoda sizlar bilan jo'ja boqish sirlari haqida gaplashamiz. Nimalar qilamiz va vaznini o'lchab ko'rsataman. Har kuni ertalab yoki kechki payt men jo'jalarimizni mana paylkalarini yaxshilab yuvib, keyin shnayka bilan suv to'ldirib olamiz. Mana birinchi ozgina suv quyib olamiz chayish uchun. Yonlarini yaxshilab chiqarib yuvib olamiz. Mana yuvib bo'ldik. Endi mana suvimizni sekin-sekin jo'jalarga to'ldirib berishni boshlaymiz. Kattalarga, kichkinalarga suv tartib bilan to'ldirib olamiz. Mana birinchi katta jo'jalarimizni suv idishini joyiga qo'yib olamiz. Mana tayyor bo'ldi. Endi kichkina jo'jalarimizga vitamin qo'shib berishi bilan birga ko'rsataman. Mana kichkina jo'jalarimizga mana o'zini B-Spirit degan vitamini bor va shu jumladan bularda ikki xil turi bor. Bu Polshaniki, bu boshqa davlatda chiqayotgani. Shuning uchun rangi ikki xil, lekin ta'siri bir xil vitaminlar. Yarim litr suvga yarim gram yoki ozgina o'tib solamiz. Mana yarim gramni o'lchab oldik. Ko'rganingizdek suvga solib aralashtirib yuboramiz. Mana aralashtirib bo'ldik va yana bitta eslatma. Vitaminni xolodilnikning pastki qismida saqlanglar. Hozirgi issiq havoda vitaminlar aynib qolish xavfi bo'lishi mumkin. Tayyor suvimizni jo'jalarni katakka joylaymiz. Mana suvni joylab bo'ldik. Ko'rib turganlaringdek mana katak tepasida chirog'im bor, kechqurun yoqib qo'yishga va mana jo'jalarimizni o'zining starter yem bo'ladi. Shundan olib kelib berishni boshladik. Shu starter yemdan bersalaring o'sishi tez bo'ladi. Buni o'zim tajribada bildim. Mana yana o'sha gramlik tarozimizni olib yoqamiz. Bu yerdan bitta любой jo'jamizni ushab olib chiqamiz. Tarozimiz yoniq. Jo'jani taroziga qo'yamiz. Ko'ryapsizlar? 154 gram. 11 kun oldin qo'ygan videomda 12 kun oldin jo'jamizning grami 60 gram edi. Ko'rib turganlaringdek anchagina o'sgan. Shunda starter yemini foydasini o'zim uchun bildim. Mana ancha katta bo'lib qolgan. Mana jo'jalarimizning ichida oyog'ida pati bor ham bor, dekorativniy. Masalan, yana oyog'ida pati bor. Dekorativniy jo'jamiz ichidagi azob ko'rsataman. Mana oyog'idagi pati bor dekorativ jo'jalarimiz. Bu deyarli jo'jalarimiz hammasini vazni deyarli bir xil. Mana 150 gramchalar atrofida chiqyapti. Ko'rib turganingiz starter yemni foydasi shu, yaxshi o'stiradi. Katta jo'jalarimizni yaqinda o'lchab ko'rganimda kilosi 1 kilogacha chiqdi. Va uje qichqirishda boshlagan. Videolar yoqayotgan bo'lsa, like bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Maqsadimiz 500 ta obunachiga tezroq erishish. Rahmat.